O'zbekistonda koronavirus sabab joriy qilingan karantin qachon tugab, hayot o'z tarziga qaytishi borasida hech narsa deyilmayapti. Aksincha, ayrim faollar hukumatdan butun mamlakatda favqulodda holat e'lon qilib, uni harbiylar yordamida yopish kerakligini aytmoqda. Xo'sh, ushbu uslub qanchalik samarali va qachongacha davom etadi? Britaniyalik olimlar esa koronavirusni hali beri yengib bo'lmasligini, insoniyat ushbu kasallik bilan yashashga mahkum ekanligini aytmoqda. O'zbekistonda karantin qachongacha cho'zilishi borasida hech qanday rasmiy ma'lumot yo'q. Hukumat esa Toshkentni yopish va harakatlarni to'xtatish borasidagi choralarni kengaytirmoqda. Transport vazirligi 5 aprelgacha e'lon qilgan O'zbekistonga kirish taqiqlarini 1 maygacha cho'zdi. Undan keyin ham transport normal holatga tushishi borasida hech narsa aytilmayapti. Hukumatdagi ayrim rasmiylar esa kunlar isib ketganidan so'ng koronavirus epidemiyasi orqaga qaytishini, ana o'shanda karantin bekor qilinishi mumkinligiga ishora qilmoqda. Biroq ayrim virusolog olimlar kunlar isib ketgan taqdirda ham koronavirus chekinmasligini aytishmoqda. Ular Hindiston, Nigeriya va Avstraliya kabi hozir ayni damda issiqlik 40 darajagacha chiqayotgan mamlakatlarda koronavirus keng tarqalayotganligi bunga misol deya aytishmoqda. Ayrim olimlar vaksinani kutmang demoqda. Agar u bugun erta ishlab chiqarilgan taqdirda ham eng ertasi bilan 2021 yilning oxiriga borib ommaviy ravishda ishlab chiqarilishi mumkin. Bu vaqtgacha kelib esa vaksinaga ehtiyoji borlarning bunga ortiq muhtojligi bo'lmasligi mumkin. Chunki bu vaqtga kelib hamma joyda bu virus tarqab bo'lgan bo'ladi. London gigiyena va tropik tibbiyot maktabi direktori professor Peter Piot Vich infeksiyasi kabi koronavirusga ham vaksina umuman topilmasligi mumkinligini eslatadi. Olimlar Vich infeksiyasiga 35 yildan beri vaksina topa olishmaydi. Vaksina topilib, u jazirama issiqda yo'q bo'lgan taqdirda ham olimlar u oddiy gripp kabi mavsumiy bo'lib qolishi va har yili ko'tarilishi mumkinligini aytishmoqda. Hozircha koronavirusni davolash uslubi topilganicha yo'q. Shifokorlar har bir bemorning kasallik alomatlaridan kelib chiqib, unga muolaja tayinlamoqda. Olimlar karantin saqlash ushbu kasallikni oldini olishning eng yagona yo'l ekanligini aytishmoqda. Biroq karantin ushlashning ham hozircha dunyoda 2 uslubi sinalmoqda. Butun shaharlar va jamoat joylarini yopish orqali Xitoy uslubi. Ikkinchisi esa jamoat joylari yopilmaydi, faqat kasallanganlargina karantinda ushlanadi. Bu Janubiy Koreya uslubi. Bunda odamlarda koronavirusni aniqlash uchun test qilinadi. Aniqlangan odamlargina karantin saqlaydi. Qolgan odamlar o'qish, ish va ijtimoiy hayotda davom etadi. Natijada Janubiy Koreyada koronavirus yuqtirganlar soni keskin kamayib bormoqda. Xitoy uslubi 2 oydan so'ng samara bersa-da, uzoq muddatli strategiya emasligi aytiladi. Bugungi kunda yopiq Xitoy ichida koronavirus yuqtirganlar deyarli aniqlanmayapti. Biroq ular chetdan kirib kelmoqda. Xitoy usuli qaynab turgan qozonning qopqog'i vaqtincha yopilgan holatni eslatadi. Odamlar karantindan oddiy hayot tarziga qaytish boshlasa, chetdan yoki mamlakat ichidagi koronavirus tashuvchilar holatni yana epidemiya ko'rinishiga olib kelmasligiga kafolat yo'qligi ta'kidlanadi. Britaniyalik professor Peter Piot insoniyat ushbu kasallik bilan yashashga mahkumligini aytadi. Uning ta'kidlashicha, kelasi yaqin zamonda bemorlar soni oshib, bu kasallikdan vafot etganlarning raqami keskin ko'tarilishi mumkin. Professor bunday holatda eng muhim narsa vahima qilmaslik kerakligini aytadi. Chunki siz o'zingizning kuchli immunitetingiz sabab ushbu vahimali kasallikni allaqachon boshingizdan kechirib, o'tkazib ham yuborgan bo'lishingiz mumkin. Eslatib o'tamiz, Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining xabar berishicha, koronavirus yuqtirganlarning 80% ushbu kasallikni juda yengil, hatto yengil gripp va tumov holatida o'z boshidan o'tkazib yuborishi mumkin.